Assalomu alaykum kanalim kuzatuvchilari. Bugun sizlar bilan kartoshkali somsa qilishni o'rganamiz. Buning uchun bizga 3 piyola elangan un va 1 piyola yog' kerak bo'ladi. Yog' bilan unni uqalab olamiz. 1 stakan qatiqqa 1 choy qoshiq chani soda solib xamir qorib olamiz va 3ga bo'lib olamiz. Xamirimizni tindirib qo'yamiz. Ungacha qiymasini tayyorlab olamiz. Kartoshka va piyozni to'g'radim. Videoda ko'rsatilgandek qilib kartoshka va piyozlarni to'g'rab olamiz. Mana tuz solib qiymamizni tayyorlab olamiz. Priprovalarni o'zingizlar xohishingizga ko'ra solasizlar. Xamirlarimizni bo'laklarga bo'lib chiqamiz. Ozgina unlab bosib olamiz xamirlarimizni va yoyib olamiz. Uni juda ham ko'p qilmaysizlar, kam-kam qilib. Juda ham qalin ham, yupqa ham bo'lib qolmasin. O'rtacha qalinlikda yoyiladi. Endi hammasini anaqa tugib olamiz. Somsalarimizni tugib olamiz. Tayyor tugilgan somsalarimizni 180-200 gradusda 35-40 minutda pishirib olamiz. Kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yinglar. Keyingi videolarimiz ham sizlar uchun foydali bo'ladi. Gazni duxovkani yoqib qo'yganman. Bitta tuxum atalib olamiz, ustiga surib chiqamiz. Ustidan sedana bilan kunjut sepamiz. Somsalarimiz tayyor. Pishirib ko'ringlar.